Sakkizinchi trek. Xonaning eshigini ochar ekan, Sumbul Dudu qimorboz Fishfishga, biroz dam olmoqchi bo'lsang, har narsa hozir, begzodam. Xonaming bilan xoli qoldiray, devdi. Qimorboz Fishfish bolaxonador etib so'kindi. Va ko'rmayapsanmi? Dajjolning eshagi bu qizning g'ildiraklardan biri ishdan chiqqan. Ford avtomobiliga o'xshab qishayib yuribdi. Bu yerga ishrat uchun kelganimiz yo'q, deb baqirib berdi. Kechirgaysan jigarim, aslo g'azablanmagaysan. Mahluqlar ichida eng nozigi inson bo'ladi. Qahr g'azab uning yuragini poralaydi. Birdan yiqilib qolishing mumkin. Sen kabi jo'martlar bizning Galatada barmoq bilan sanarli ekani hammaga ma'lum. Bu yerga xotin olib kel, olib kelu hech narsa qilmay xayr xo'shlashib ket. Bu olijanoblik bo'lmay ne? Qimorboz Fishfish, xotin emas, o'qlangan miltiq bu, dedi. Alloh seni tildan qismagan. Qani, yaxshisi bu qizning xonasiga olib borchi, bir ko'ray. To'g'risini aytganda, Javriya ham bunchalik yaxshilikdan keyin biron xizmat bo'lsa kerak deb o'ylagandi. Fishfish uni 3-chi qavatda joylashgan, ichida bitta kravat, bitta o'rindiq va yuvinish uchun bitta jumrak bo'lgan xonaga tashlab ketgandan keyin qanday qilib bunday bo'lishi mumkin deya ishona olmay qolgandi. Oyog'i tabibning tortqilashlari, silab sipashlardan keyin tamoman zo'riqqan edi. U o'zini behol to'shakka tashlar ekan dunyodagi odamlarning eng olijanobi Fishfish bo'lsa kerak deb o'yladi. Shu yotishda bir yarim kun to'shakdan turmay uxladi. Bir hafta mobaynida Sumbul Dudu uni Iskandar Zulqarnaynning qizidek parvarish qildi. Sumbul Dudu qaynonam deb tanishtirgan va undan kamida 5 yosh kichik ko'rinadigan keksa ayol oshxonada ovqat pishirar va patnisda uning xonasiga taom keltirar edi. Taomlar juda shirin, lazzatli bo'lardi. Bunaqa xilma-xil va lazzatli taomlarni Javriya umrida totib ham ko'rmagan edi. Sumbul Dudu Amerikada ham, Avropada ham mening musofirxonamga teng keladigani yo'q. Qaynonam pishiradigan taomlar, pishiriqlar, hatto to'qatlagan otellarda ham bo'lmaydi, derdi. Darhaqiqat, bu taom va shirinliklar ancha shuhrat qozongan bo'lsa kerak. Chunki o'rta qavatdagi ikki xonaning bir kunda tez-tez o'zgarib turadigan ijaragirlari uyga kirdi deguncha, Sumbul Dudu, dasturxonni tuza, bir bazmu jamshid qilaylik, deyishardi. Bu uydagi bazmu jamshid dasturxonida taomu raqiy mo'l bo'lardi. O'shanda Sumbul Dudu qars urib qaynonasini chaqirardi. Mayriq, mayriq, hozir boraman qizginam. Begzodam amr qildilar. Darhol bazmu jamshidga unna. Kampir oshxonaga yo'l olardi. Ko'p o'tmay uy qovurdoqning ishtahani qitiqlaydigan yoqimli hidiga to'lib ketardi. Mijozlar Sumbul Duduga bir ikki qadah quyib bersalar bormi? U nihoyatda tiniq va yoqimli tovush bilan ashula boshlab yuborar. Bu ovozning shu kampirdan chiqayotganiga hech kim ishonmasdi. Moviy oynak taqaman. Boy beklarga boqaman. Boy bek menga boqqanda qoshlarimni qoqaman. Bek akalar boqmasa zor-zor yig'lab ketaman. Bu Sumbul Duduning eng yaxshi ko'rgan ashulasi edi. Kayfi taroq bo'ldimi, aytadigan birinchi qo'shig'i shu bo'lardi. Uning repertuarida hech kimda yo'q bir to'da boshqa ashulalar ham bor edi. Do'ngalagi bor voyey, mashinasi bor voyey degan g'alati bir qo'shig'i ham bor edi. Javriya bu ashulani yaxshi eslab qola olmadi. Yana bir boshqa ashulasida shunday misralar bor edi. Olma shoxda qiz sahnada sollanadi voy voy. Sollandimi?
gilos dudoq bollanadi voy voy. Kim deb yondim, yor yor, sen deb yondim, yor yor. Javriya bu qo'shiqni juda yaxshi ko'rardi. Bundan tashqari qoshida Kurt akamning uyi bor deb boshlanadigan Javriyaga juda ma'qul tushgan, biroq unutgan yana bir qo'shiq ham bo'lguvchi edi. Javriya to'shakda yotgan ko'yi pastdan eshitilayotgan qo'shiqni tinglardi. Uy ichini taom hidi bosdimi, bilardiki ko'p o'tmay qo'lida tovoq ko'targan so'mbul dudu bukchayganicha ostonasida paydo bo'ladi. Va so'mbul duduning jigar porasi og'zing suv ochgan bo'lsa kerak. Hamayoqni ovqat hidi bosdi. Bundan keyin hazmi taomga noranja bilan Diyorbakir tarvuzi keladi. Diye ichkariga kiradi va mazali taom to'la patnisni unga uzatadi. Goho uyimda qanchadan qancha olifta begzodalar, turli toifa boyvachchalar qo'noq. Biroq sen menga xudoning omonatisan. Sumbul dudu hech qachon omonatga xiyonat qilmaydi, derdi. Ha. Sumbul duduning uyida kechgan umridan ana shunday totli xotiralar qolgan. To'y guningcha yeb ich, o'yna kul, podsholardek yasha. Hech qachon erkak dog'ini tortmagin. Bu go'zal hafta uchun qimorboz fishishdan qarzdor. Qilgan yaxshiligi uchun na o'sha paytda, na keyinchalik undan biron narsa ta'ma qilmagan fishishdan u xanus minnatdor. Biroq bu minnatdorlik tuyg'usi Javriyani fishvishga hatto ismini ham bilmaydigan o'sha kishiga bog'langandek bog'lamagan edi. Javriyaning fishvishga nisbatan tuyg'usi qarzdor kishining hissiyotiga o'xshardi xolos. Mushkul bir vaziyatda qarz bergan kishidan minnatdorchilik tuyg'usini his etgan va imkon topdi deguncha qarzini qaytarishni istagan Javriya o'zini qimorboz fishvishdan qarzdor deb bilardi. Shu xolos. Butun Galatani zir titratgan zo'rlarning zo'ri, quturgan olomonlarni, uchiga chiqqan bezorlarni, ne-ne shafqatsiz kuchli jinoyatchilarni ham tiz cho'ktirgan firibgar Nuriga kelsak, uning yaxshiligi bir marta bodiliga tutib Javriyaga 50 soqqa berishidan iborat bo'lgan edi. Javriya beo'g'lida bir poyavzal do'koni vitrinasi oldida turib, tuflilarga mahliyo bo'lib turardi. Timsoq terisidan tikilgan tufli uning es xushini o'g'irlagandi. Bu tuflidan ko'z uzolmay turganida orqadan Nurining xirqiroq tovushi eshitildi. "Hoy qiz, nega ammamning buzog'iga o'xshab baqirayib turibsan?" Javriya timsoq terisidan tikilgan tuflini ko'rsatib, "Mana shunga mahliyo bo'ldik, Nuri aka. Ko'z qisib ko'rdim, qosh qoqib ham ko'rdim. Biz tomonga hech qayrilib boqmaydi qurg'ur. Bag'ri toshdan ham qattiq ekan. Buning ustiga imo ishorani tushunsa o'lay." Shunda firibgar Nuri qo'lini cho'ntagiga tiqib bir narsa oldida qo'liga tutqazarkan dedi. "Oltin kalitning ochmaydigan eshigi yo'q. Shuni oldi, kir ichkariga. Qani, bu timsoq deganing yuvoshgina bo'lib senga ergashmay ko'rsinchi." Bu ishonish ham qiyin bo'lgan bir jo'mardlik edi. Bir marta Edirna qopidagi qabristonda bir qishloqqa askar bilan tong ottirgandi. U Xizr alayhissalomni ko'rganini, Xizr uni mushkulotdan qanday xalos qilganini so'zlab bergandi. O'shandan keyin Javriya boshiga ish tushdi deguncha Xizr alayhissalomni intizorlik bilan kutadigan bo'ldi. Har kuni poyavzal do'koni oldiga borib, vitrinadan timsoq terili tufliga mahliyo bo'lib tikilar, Xizr kelib olib berishini poylar edi. Ammo Xizr unga firibgar Nuri qiyofasida ko'rinadi deb hech qachon o'ylamagandi. Nuri unga pulni bergach, "Bor ol, so'ngra birga ketamiz," degan ham yo'q. Javriya
erkaklarning martligi qachon tutishini juda yaxshi biladi. Holbuki firibgar nuri hech narsa ta'ma qilmasdan mehri iyib ketgan uchun unga tuflini olib bergandi. Bu hech bo'lishi mumkinmi? Lekin insonlar juda g'aroyib. Goho aql bovar qilmaydigan shunday ishlarni qilib turishadi. Firibgar nuri o'sha kuni emas, undan keyin ham hech qachon qistalang qilmadi. Ha, shunday. Hech qachon. Javriya avvaliga u bu pulni nechun berganini tushunmagan. Birovning pulini o'marib kelayotgan bo'lsa, quvib kelayotganlarning qo'liga tushmasligi uchun menga berib ketgandir, deb o'ylagan edi. Lekin u ne bo'lsa bo'lar deya ichkariga kirib, 42 lira turadigan tuflini o'sha zahoti sotib olgan edi. Kir va paypoqsiz oyoqlariga, oxori to'kilgan ko'ylagiga bu tufli unchalik yarashmagan bo'lsa-da, Javriya e'tibor berib o'tirmay, tuflini kiyib ko'chaga chiqdi. U o'zini Istanbulning eng olifta ayolidek tutib, ko'chada viqor bilan qadam tashlab ketgandi. Bu tufliga egalik sevinchi va g'ururini bilmoq uchun faqat Javriya bo'lish kerak edi. O'sha tasodifdan 3 oy o'tgach, u yana Nuriga duch keldi. Oyoqlarda haliyam o'sha timsoq terili tufli bor edi. Javriyaning to'xtov bilmaydigan oyoqlarida eskirib, mayishib ketgan bo'lsa-da, tufli hali bejirim edi. Javriya Nurini ko'rishi bilan pulni qaytar desa-ya, deb xavotirga tushgandi. Chunki firibgar Nurining balo qazoning naq o'zi ekanligini juda yaxshi bilardi. Lekin Nuri unday qilmadi. Bilaks, Javriya tuflini unga ko'rsatib, "Buni Nuri akamizning soyasida oldik", deya karashma qilganida, u derazangning pardasini tushir. Sog'urib o'tirmasin yana, degandi. Bo'ldi. Bu haqda boshqa og'iz ochma. Tuflini olgan paytimda qanchalar quvonganimni bilsang, Nuri aka. Nuri unga xorg'in bir nazar tashlab, "Tovmiya xotindan sen tengi bir qizim bor. Hozir qaysi jahannamda yurganini Xudo biladi", deya uf tortdi. So'ng salmoqlab dedi, "Bu dinsiz, imonsiz xotinning ismi Elinikos edi. Ko'rsang, yangi ochilgan gulga o'xshardi. Biroq bu fohisha men bilan kelisha olmadi. Men u vaqtlari bunday emasdim. Gulday yigit payti. Kunlarning birida Afina, Afina deb ikki oyog'ini bir etikka tiqib oldi. Yo'q paytim taksiga chiqib jo'nab boribdi. Yana orqasidan it quvgandek qochgan. Uyga kelsam, xotin yo'q. Juftakni rostlabdi. Qo'li bilan ishora qilib, "Qizcham mana shundan kichkinagina edi. Ketgan vaqtida bir yoshida edi. Shundan keyin xotinni ham, qizaloqni ham hech ko'rmadim. Qayerdan ham topardim ularni? O'zing yaxshi bilasan. Qidiray desam, hukumat idoralarining eshigi bizga yopiq." So'ng Javriyaga bir xorg'in nazar tashladi-da, ketdi qoldi. Ha. Javriyaga Arab Jamil ham ko'p yaxshilik qilgan. Ammo ular oylar mobaynida bir-biriga hech duch kelishmasdi. Javriya uni qidirib topish uchun qalbida hozirgiga o'xshagan ishtiyoq his etmasdi. Holbuki, hatto ismini ham bilmaydigan bu yigitga nisbatan unda minnatdorlikkina emas, balki chuqur hurmat tuyg'usi ham uyg'ongandi. Nima sababdan uni hurmat qila boshladi? Balki o'z muhitida hozirga qadar ko'rmagan, bilmagan kishilardan bo'lgani buning sababidir ehtimol. U go'yo boshqa mamlakatdan kelgan odamga o'xshardi. Turkcha so'zlaydi. Biroq uning tili Javriya so'zlaydigan va o'rgangan tildan xila farqli.
Javriyaga tanish kalimalarning ko'pini ishlatmaydi. Qo'llarining terisi silliq. Balki u hayotida hech qachon og'ir ish qilmagandir. Tirnoqlari toza, ust-boshi ozoda. Kitob, gazeta o'qiydi. Maktab ko'rgan, o'qish, yozishni biladigan kishi. Ko'p o'qib, ko'p yozadi. Balki uning bunday so'zlashi, bunday ekanligi Javriyani rom etgandir. Unday desa Javriya hozirga qadar o'z muhitiga mansub bo'lmagan erkaklar bilan ham ko'p uchrashgan. Binobarin, bu yigit uning o'z muhitiga mansub bo'lmagan va ilk bor tanishgan erkak emas. Asosan u bu kishilarga ham hech o'xshamasdi. U hammadan boshqacha va Javriya haqiqiy insonlar mana shunday bo'lishi kerak deb o'ylardi. Ularga mayli, bu yerni ham bir ko'raylik deb kirgan qovoqxonalarda duch kelgan. Uylariga borgan, qo'yinlarda yotgan. Ularning tilini ham tushunmagan, turish-turmushi, gap-so'zlari yish ichishlarini yotsiragan edi. Bir kuni bittasi uni uyiga olib bordi. Aroq bilan siyladi. O'zi bo'lsa, aroqni somon cho'pi bilan so'rib icha boshladi. Javriya bunga hech ham hayron bo'lmagan, aksincha "Voy bo!" deya qichqirib, qars o'lgancha uni kalaka qilgan edi. "Voy bo! Bunga qaranglar. Og'ziga tarks quvuri qistirmasa, ichagi ushlamas ekan." deya xaxolab kulgandi. Uning bunday xatti-harakatlari qalang'i qasang'ilarga xush yoqardi. Biroq ular uni nazariga ilishmas, hatto qo'yniga kirgan chog'larda ham masxara qilishar, uni inson o'rnida ko'rmasdilar. Javriya ham o'ziga uchragan bu oliftalarga ahamiyat bermasdi. Bir gal bittasiga "Sen inson qiyofasidagi latta chaynar maxluq ekansan" degandi. "Sen men uchun shunchaki bir ermaksan xolos. Seni qachondan beri qo'rchoqdek o'ynatayapman. Biroq sen befarosat buni bilmaysan. Sen bir haftafahm ahmoq ekansan." U hayratdan don qotib qolgan edi. Yana birovini uni uyida bir hafta olib qolgan boy qariyani bir oqshom toza boplagan shahar kazinosining eshigi oldida o'z ta'biri bilan aytganda bir rasvosini chiqargan ediki, bu voqea yoz oqshomi sodir bo'ldi. Kazinoning chiroqlari yalt-yult yonib, ajib tovlanadi. Havo go'zal edi. Javriya Arab Jamil bilan qo'ltiqlashib aylanib yurgandi. Arab Jamil o'sha paytlari ko'chada musqaymoq sotadigan qizga oshiq bo'lgan edi. U yoqdan bu yoqqa borib kelishadi. Arab Jamil musqaymoqchiga gap otar, u bo'lsa, "Meni yoqding, yondirding, xabashim" deb javob berardi. Javriyani tarmagan shofyor yo'q, qalang'i qasang'ilar goh o'ngdan, goh so'ldan o'tib salomlashishadi. "Hoy Fosfirli, qalaysan?" deya hol so'rashadi. Nihoyatda xushhol edilar. Musqaymoqchi xizmatchisini yuborib, bir shisha sharob oldirdi. Kazinodan pastga tosh qishloqqa tushib, shishani ko'tarib bo'shatishdi. Kayflari oshib, xushchaqchaq bo'lib qolishdi. So'ng yana bu yoqqa qaytib kelib, avtomobildan tushib, kazinoga kirayotgan er-xotinlarni kuzata boshlashdi. Xullas kalom, ayni o'sha paytda kazino oldiga bir avtomobil kelib to'xtadi. Va ichidan u bilan bir hafta aysh ishrat qilgan keksa olifta tushdi. U pak-pakana, yuzini ajin bosgan tepakal kishi edi. Mashinaning eshigini ochib, barvasta bir xotinning avtomobildan tushishiga yordamlashdi. Xotin o'rta yashar, rosa pardoz andoz qilgan. Egnida tulki po'stin. Sal qimirladi deguncha atrofga muattar hid taraladi. Javriya Arab Jamilga "Shu bedavoni ko'rayapsanmi?" dedi. "Og'zining kattaligiga qara, na qulog'iga yetadi-ya. Ko'rdingmi? Ana bu kulimsirayotgan pandavaqi. Og'zi o'pqondek pandavaqini ko'rdingmi? Yonida konfetdagina xotini bor. Sariq sochli xotin. Ko'rdingmi? Uning uyida roparosa 7 kecha qolgan edim." Arab Jamil yelkasini qisib, "Tuya-ku?" dedi. "Tuyaday emas-ey. Xonim
avtomobil ichiga biror narsasini tushirgan bo'lsa kerak, timirskilanib qidirishga tushib ketgandi. Yoniga borib, qo'lini olsam nima deysan? Ola, qila olmaysan buni. Ye, nima? Nima deysan, qila olmaymanmi? Bekorga lof urma. Yana peshoning toshga tegib, urra bo'lib o'tirmasin. Arab Jamilning gijijlashidan Javriyaning boshiga birdan qon urdi. Bo'lmasa qarab tur. Hozir ko'rasan, dedi u. Shu harfni bir dodratishimni ko'rib qo'y. Shunday deb Javriya birdan undan ayrilib, qorong'ulik qo'ynidan yashindek otilib chiqdi va kazino eshigi ustidagi chiroqlar yog'dusi ostida yashil sariq chit ko'ylagi, oyoqdagi shippagini ko'z-ko'z qilib paydo bo'ldi. Avtomobil oldida turgan chol uni ko'rdi deguncha oqarib ketdi. Bechoraning ahvoliga maymunlar yig'layotgandek edi. U Javriyani tanigandi. Tanimaslikka olib qutila olmasligini ham anglagan edi. Javriya unga yaqinlashib, qo'lini uzatganini ko'rsa-da, serrayib turaverdi. Javriya masxaraomuz ohangda, "Qo'lingni ber, otaginam," dedi. "Biz ham yaxshilikning tagida qoladiganlardan emasmiz. Sen bilan bir omonlashib qo'yaylik." Qariya ne bo'layotganini anglab yetguncha bo'lmay, uning qo'lini mahkam ushlab bir necha bor silkitdi-da, hech narsa demay uzoqlashdi ketdi. Oq mo'ynali xotin bir eriga, bir ko'cha qiziga hayron bo'lib qaradi. Eri ahvolni o'nglash, xotinini tinchitish maqsadida, "Bu bir g'irtmas xotin bo'lsa kerak," dedi. Javriya o'sha kechani eslab qolsa, "Eh, naqadar go'zal kecha edi," derdi. Musqaymoqchi qiz, shina yamoqchi usta Ahmad, vizviz Mustafa, Arab Jamil hammamiz qotib-qotib kulgan edik. Kulaverib, ichagimiz uzilayozgandi o'sha kechasi. Ha. Uning boshqa muhit kishisi ekanligining o'zi uni hurmat qilishi uchun kifoya qilmasdi. Javriya uni faqat hurmat qilibgina qolmay, balki o'z taqdiri bog'liq bo'lgan bir qudratdan qo'rqqandek qo'rqardi ham. O'zi ustidan hokim sohibi qudratdan tortingandek undan tortinar edi. Javriya bu hissiyotlarning ma'nosini anglab ololmaydigan darajada sodda qiz edi. U yigit o'zini yoqtirishini istab qolgan edi. Lekin bu yoqtirish boshqa erkaklarning yoqtirishidan biroz farqli bo'lishini g'ayri-ixtiyoriy ravishda istardi. "Hoy qiz, qo'llaring muncha chiroyli bo'lmasa? Hoy qiz, ko'kraklaring muncha go'zal bo'lmasa? Meni ado qilding fosforli?" kabi maqtovlarni undan ham eshitgisi kelardi. Biroq uning uchun faqat shularning o'zi kifoya emasdi. Javriya o'zi ham bilmagan, anglamagan holda uning o'ziga biroz ko'proq e'tibor berishini, qadrlashini istay boshlagan edi. Javriyada bu his tuyg'ularining uyg'onishiga ham u sababchi bo'lgandi. Zotan Javriyaga hurmat ko'rsatgan birinchi erkak ham u edi. Javriyaning aslida kimligini, uning or-nomusli, oilali ayollardan farqli xotin ekanligini bilmaganga olgan ilk kishi u edi. U Javriyani hurmat qilardi. Hozirga qadar hech kim Javriyani sizlamagan. U bo'lsa, Javriyani sizlardi. Javriyaning kim ekanligi bilan ishi yo'q edi. Javriyani qadrlaydigandek tuyulardi. Javriya u Javriyani qanday ko'rmoq istasa, shunday bo'lmoq, yanada to'g'rirog'i ko'rmoq istamaganiday bo'lmasligi uchun o'zi bilmagan holda o'z nafsini bostirardi. Javriyani o'zlashtiradigan bir kuch-qudrat sohibi ekanligi uchun ham Javriya unga bog'lanib qolgandi. Uni ko'rgan, u bilan so'zlashgan paytlarida Javriya ich-ichida kuchli bir tuyg'u paydo bo'lganini his qilardi. Qalbining tubidan otilib chiqayotgan bu tuyg'u uni yaxshi bilmoq, yanada yaxshiroq bo'lmoq, mukammal bo'lmoqqa, boshqalardan ustun bo'lmoqqa undardi. Agar Javriyadan buning nimaligini so'rab qolsa,
U buni na so'raganga, na da o'ziga tushuntirib berishga ojiz edi. Bu tuyg'u Javriyani unga ipsiz bog'lagandi. Javriya hayotda o'zining boshqacha bo'lishi, unga o'zgacharoq munosabat qilishlari biron erkak unga shahvoniy hirsini qondirish maqsadida emas, balki o'zgacha qarashi mumkinligi haqida hatto o'ylab ham ko'rmagan edi. Go'dakligidan beri u tilanchi qizaloq, tashlandiq ko'cha bolasi, keyin shunchaki oddiy bir fohisha bo'lgan xolos. Shahvoniy hirsini qondirish istagan ismsiz, hatto yuz ko'zi ham yo'q kishilar uni izlab kelar, qorong'u kechaning bir burchagida tanishishar, tanishuv qorong'u pastqam yerda oxiriga yetardi. Yoki bir to'da politsiyachilar uni bo'ralab so'kishar, qoraqo'ldan qoraqo'lga, tanosil kasalliklarini tekshiradigan joylarga mudiriyatga olib borishardi. U hammaning, uni sevgan va sevmaganlar, hatto Barbaning nazdida fosforli Javriya edi xolos. Qoraqo'lda fosforli. Ko'chada, mayxonayu pastqam joylarda, oxir qopi g'orlarida, Takfur saroyi xarobalari, Chashma maydonida, xullas har yerda fosforli Javriya deb nom chiqargan va shunga yarasha muomala ko'rardi. Holbuki bu yerga uning yoniga kelishi bilan fosforli ekanini tamomila unutardi.